Bismillahi rohmanir rohim. Mana, yes, ana ko'rindik homilamiz. Tabriklayman, Mohira, eson omon qo'lingizga olib oling. Mana PRP terapiyadan keyingi результат. Alhamdulillah, Xudoga shukur. Xursandmisiz? Salomat bo'ling. Bizani sabab chiqganiga Allohga shukur. Yaxshi. Ha, ozgina. Zeboni singlisi, bilasiz, opasini ham davolovdik. Inshaalloh. Ha, bu shunaqa ishonch tanimagansiz. Opalari ham лечение olib, hademay inshaalloh tug'oladilar. Bu singillari, ularda ham shunaqa muammo. Alhamdulillah. Eson omon qo'lingizga oling. Yaxshi. Yaxshi.